Assalomu alaykum. Yana bir bor ushbu videoni tomosha qilib turgan barcha-barchaga kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, bizga obuna bo'lishni unutmang. Bizda qiziqarli jumboq, savol va topishmoqlar ketmoqda. Siz ham ishtirok eting, o'z javoblaringizni yozib qoldiring. Barchaga katta rahmat. Bugungi kuningiz xayrli bo'lsin. Kechagi berilgan savolimiz shunday ediki, ota-bobolarimiz uzumlarını tagini kovlab eski devorlarını kesaklaridan yoki paxta devorini o'sha kesaklaridan solishgan hosil yaxshi berish uchun. Bu nima sababdan qilingan? Buni xususiyati nimada degan savol edi. Javob yozganlarga barchaga katta rahmat. Ajoyib qiziqarli javoblar bo'ldi. Javob yozganlardan Hadis va hayot kanali eski devorlarning tuprog'ini sho'ri yuvilgan bo'ladi. Menimcha shu tuproq o'zimga zarari bor. O'shaning uchun shunday qilishgan deb yozibdilar. Ramish Elmasov, obunachimiz uzum ko'p suv ichsa ko'la bo'lib qoladi. Ko'p suv icholmasin degan maqsadda bo'lsa kerak deb yozibdilar. Ularga ham rahmat. Shavkat Ismoilov, tagi qotib qolmasligi uchun bo'lsa kerak yozibdilar. Yana shunga o'xshagan javoblar. Nuriddin Eshimov, obunachim salom. Menimcha paxta devorlari pishitilgan bo'ladi, oddiy tuproqdan kuchli bo'ladi deb yozibdilar. Bu o'g'it uchun solinadi deyilgandi. Endi ularning xususiyati nima degan savol edi. Javob yozganlarga barchaga katta rahmat. To'g'ri javobni esa Dilshoda Muxtorova degan obunachimiz yozdilar. Ularni tabriklaymiz, olqishlab qo'yamiz. To'g'ri javob shundayki, namlikni bir me'yorda saqlab turishi uchun unga solinganliklar, bilamizki, endi eski devorlarni kessagi yoki paxta devorlarniki ular qotib ketgan bo'ladi. Ularga nam tegsa hamki, o'zida ko'proq ushlab turar ekan. Ular shunday xususiyatga ega ekan. Bir xilda ushlab turar ekan. Endi suv yo'q vaqti kelar, suv kelmay qolgan paytlarda ham namligini ushlab turish uchun. Javob yozganlarga barchaga katta rahmat. Bugungi beriladigan savolimiz shunday, yaxshilab diqqat bilan eshiting. Bu bir necha yillar oldin Angliyada 18 yoshga to'lmaganlarga va 60 yoshdan oshganlarga va homilador ayollarga berilmagan bir narsa. Hozirda esa u umuman yo'q bo'lib ketgan. Savol shunday. Bu nima edi? Nima bo'lishi mumkin? Javob yozinglar, kutib qolamiz. Barchaga katta rahmat. Bizni kuzatishda davom eting. Agar sizda ham qiziqarli jumboq va savol topishmoqlaringiz bo'lsa, marhamat, bu mening WhatsApp nomerim yozib qoldirishingiz mumkin.